yok. Nima menga sanga so aniq bersin, atchot bersin deb. Menga atchot bermang, siz meni noto'g'ri tushunmang, men sizga to'g'ri ma'noda aytdim. Siz noto'g'ri chiqinyapsiz aka. Boshingni har kim gaplashaman, boshqa. Sandikida nechta meni hududim gaplashuvdi. Endi gaplashimiz demaydi, sizga men cheklab qo'yaman. Ha? Siz rahbar odamsiz. Xo'sh, bog'lagancha gaplashing, bog'lagancha chiqing. Xo'sh, bo'lmaydigan gaplar gapirib. Qaysi bor bu? Kecha gapirdi, baxtiyorni o'ylanib ketdi, janjal qildi unaqa. Meni hali o'ylanib eshitgani yo'q. Mana o'zlarim bo'lmaydi aytgan. Yo, men nima deb chiqdim? Rahim Murod uchun nima deb chiqdingiz? Yo, sen isbotlaginchi. Yo, sportda beraman, hamma narsani vaqt soati bor. Men har kim gaplashaman, hududiy. Yo, xo'p, Rahim Murodovichga men chiqib nima qilasiz, yomonmi? Yo, sizga men misol bir yomonlik qilgan joyim yo'q misol sizga. Nima ish qilib yuribsiz? Ha, hali hamiz. Nima ish qilib yuribsiz? Yo, sportda beraman, nima ish qilib yuribsiz? Sen, seni o'rgining emas, men bilan gaplashing. A, to'ppa to'g'ri, aka, bu gapingiz to'g'ri. Tur betdan. Lekin sizda o'rgining borki, menga to'g'ri kelmaydi, aka. Oddiy kroshka chiqarsang, besiga bes qo'yadi. Aka sizni besingiz bilan meni besim to'g'ri kelmaydi, to'g'ri gap gapiryapti. Ha, sen bor bitta hozir gaplaringizga xalaqit beryapsan. Biz gaplashamiz. Yo'q, men xohlagan joyda o'tirishim mumkin. Sen bilan gaplashib o'tiraman. Yo, juda yaxshi gaplashavering. Juda bitta hozir xalaqit qilyapsan. Va siz hozir noto'g'ri ish qilyapsiz, bilasizmi? Hali meni o'ylab hali bilmaydi. Agar rost, agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, men hozir yig'ishtirib kelaman aka, hammasini. Serioz aytibman. Nimani yig'ishtirasan? O'ylamni boshqasini aka, kak bo'lishni qilaman. Men seni o'yling to'g'risi gapirganim yo'q. E, siz nima gapiryapsiz buni? Salom alaykum. Aka, mashinada ishlaydigan o'g'lim, aka. Misol hozir meni gapirib, yoqqa chiqib, nima qilishdasiz? Aka, menda sen isbotlaysanmi men nima deganimni? Yo'q, siz bitta narsani tushuning deb. Kecha bolalaringiz gapiryapti. Nima degan? Sizning bolalaringiz. Sovut formanda ichib ketaman deb aytmang, aka, shu bola ishdan ketmasa deb aytdiz. Yo'q, sen men bilan nimaga tirishasiz? G'iybatlashmagan. G'iybatlashganmiz. Men seni Aka, Alkarim shu yerda ishlagan, Latif ham ishlagan. Aka, sizni o'rganingiz menga to'g'ri kelmaydi. Sen men bilan gaplashma bunaqa. Yo, sizni o'rganingiz menga to'g'ri kelmaydi, uni men tanolaman. Sen men bilan gaplashma. Nima yoqqa chiqyapsiz, men rahbar. Voy, men har kim gaplashaman deyapman senga. Yo, har kim gaplashsa to'g'ri gap deysizmi, aka? Men sizga yomonlik qilgan joyim yo'q. Ro'za, Ramazon oylar. Xolosiz, lekin chaqir, ovoz tiqib qo'ysin. Ketasan bu yerdan. Nima qilmoqchisiz? Maqsad qilyapsan. Men sizga nima xalaqit qilyapman? Sen vumagat qilyapsanmi? Vumagat qilmayapmanmi? Vumagat qilyapsan. Vumagat qilmayapmanmi? Vumagat qilyapsan. Men vumagat qilmayapman men sizga. Vumagat qilyapsan. Aka, sizdan oldin nechta rahbar o'tgan, bunaqa ish qilmagan lekin. Vumagat qilyapsan. Vumagat qilyapsan. Men sizga vumagat qilmayapmanmi? Vumagat qilyapsan. Ya, siz noto'g'ri gapiryapsiz. Vumagat qilyapsan ostanman. Bor bu yerdan, hozir xalaqit qilyapsan menga. Yo, bor bu yerdan demang, bu ish shu, men xohlasam. Xalaqit qilyapsan. Xohlasam dedingiz ham, xalaqit qilyapsan. Xalaqit qilyapsan. Bo'ldi, aka, qilish kerak. Vokzal qilmay qo'yaman seni. Kim? Men seni vokzal kirgizmay qo'yaman. Kim? Men. Ey. Men seni vokzal kirgizmay qo'yaman. Aka, Osmon qo'lingizda bo'lsa tashlab yuboring. Hozir ketib ketdim. Osmon qo'lingizda tashlab yuboring, aka. Men sizga serozni aytaman. Ketasanmi yo'q? Qo'lingizda bo'lsa tashlab yuboring. Ketasanmi yo'q? Aka, men ketishimiz xo'ja emas. Yo, ketasanmi yo'q? Men ishdaman men. Kelishga men haqqim bor men. Nima yurmayman vokzalda? Yo, qani urushdanmi? Siz ketdim gapiryapti. Ya, to'g'risiz-da, bu yerdan ketdi. Bu yerdan ketdi. Tovo qildi. Yo, katta matta odam aka, to'g'ri kelmaydigan narsa-da bu. Endi men sizga xalaqit deganim bor, men kelyapman. Sen meni o'ylama, men xohlamayman. Biz sizni oldingizga kelganmiz. Men gapirmayman men. Gaplashmayman boshqasini. Gaplashmang men. Gaplashmang, gapirmang. Men sen bilan gaplashib o'zingizga yetkazyapsiz shu narsa, akmalar. Gaplashmang, so'rashib qolyapsiz. Yo, vabshe kelmayman aman. Yo, bor ishingiz. Ro'za, Ramazon oylari patista vaqt. Siz meni aka bu narsani tepaga cho'p chiqaman. O'sha disklargacha beraman. Endi xat bilan kakpolojda. Udiga ham boshqasiga kakpolojda. Bo'ldi aka. Bitta turman hozir. Yo, xohlagan joyimda turaman aka. Mani olib chiqmas. Mani olib sen kelyapsan. Aka, xo'ja emassiz. Sen mani olib kel. Men chiqib ketyapman. Sen mani o'tirdi. Mani olib kelmay so'rashmayman. Aka, siz menga xo'ja emassiz.
Biz yaşlı etmiyoruz. Yaşlı holizmiz akmalık taşıyor bari. Ben sen bilen yaşlı holizmiyorum. Siz uçan esen natur işkiliyiz. Rüzeye oylarak ya, natur işkiliyiz. Ben sen bilen yaşlı holizmiyorum. Bu yaşlı mi? Sen gelmez mi? Ya yaşlı mi? Siz uzun işkiliyiz. Evet. Sen, ben doğru bilmiyorum. Kupa doğru. Peki siz uçan esen uzun ipliyiz. Holizmiyiz.